bog'imizda 100% urchigan matka yo'q. O'tgan safar sizlarga vashina qo'ygan edim, shuni ko'rsatib qo'yishim kerak edi. O'sha 3 kunda qo'ygan vashinamni tiniq qilib tortishyapti. Ona qimmillayapti. Demak, matka 100% bor, tirik. 10 tadan ikkitasi birak bo'lmaydi, 100% chiqyapti. Mana matkamiz juda katta. Ya'ni kandiy qildirib keldim. Kichkinagina, soddagina. Nukleusda o'qat qolmay qochib ketyapti. Mana matka. Bilmadim endi, eslichu bunga yana ari tashlaymanmi? Bag'ida ham chiqib yotibdi. Demak, bu zo'r matka, shuning uchun feromonni zo'r chiqargan. Hamma ari baqa kelib to'plab olgan. Belgilashdi, so'raganida opa, belgilashdi. Barchalarga assalomu alaykum. Bugun 17-may. Bir ikkita ko'rsatadigan narsalar bor va aytadigan narsalar bor. Bularda sizlar bilan baham ko'rishni xohladim. Demak, bu pastkamizda, ya'ni bog'imizda 100% urchigan matka yo'q. Hammasini yig'ishtirib tashadim, chunki va'daga muvofiq bugun chiqarishimiz kerak. Demak, Xorazmga ketyapti. Keyin Buxoroga ketyapti, Cheres. Demak, hammasi matkalar. Matkalar mechinni belgilangan. Mana onalarimiz hammasi urchigan. Demak, va'daga muvofiq hamma aralarni yig'ishtirib yubordim. Va'da berganmiz, endi va'dani ustidan chiqishimiz kerak. Arla uje onasini yo'qotgan, mana to'palang qilyapti, boshlayapti. Noldan o'tgan safar sizlarga vashina qo'ygan edim, shuni ko'rsatib qo'yishim kerak edi. Demak, shu oiladamikin, bu oiladamikin. Demak, mashida buni ham mana matkani oldim. Matkalar vashi silchalag'da kelyapti, juda zo'r. 3 kun bo'ldi buni berganimga. Bugun hozir buni matkasi yo'q. Hozir g'umma berib tashlashimiz kerak. Kecha 2 kunda yig'ishtirdim. Mana arilar uje bezota. Vashinamizni, yangi qo'ygan vashinamizni 3 kun ichida tortib bergan. Buni tortishi aniq edi, lekin mana uni tortadi. Xolasa tortadi, xolasa tortmaydi degan fikr bor edi. Buni ham tortib bergan. Zo'r ishlayotgan matkalarni beryapmiz. Xudo xolasa baraka topishadi. Mana o'sha 3 kunda qo'ygan vashinamni tiniq qilib tortishyapti. Bitta ham qolmadi. Bu pastkamizni hammasini yig'ishtirdik. Nima qilamiz endi? Iloji yo'q. Va'da berganmiz, va'dani ustidan chiqishimiz kerak. Roy bo'ladimi, u farqi yo'q. Hammasini mana ko'rgan bo'lsalaring, hamma aralarni polni yig'ishtirib egalariga topshiryapmiz. Endi bularga bugun nima qilamiz? Bugun matkalarim chiqib ketib qopti. Voy, chuqurlar. Matkalar chiqib ketgan. Bularga urchigan, urchimagan matkani ham beramiz. G'ummay beramiz. Demak, mana g'ummay, g'ummaylar uje chiqish arafasida. Eng zo'r tomoni shunaqaki, mana uje chiqib ham bo'pti. Demak, matkalarimizni biz ne ko'radigan bo'lsak, bu ham yosh ekan. Yoshirog'ini, chekottirog'ini olsam, yaqinlik quyoshga qaratib ko'rsak, mana qimmillayapti. Demak, matka 100% bor, trik. Demak, buni berib yuboramiz. Yaxshi tomoni shunaqa, jicha qimmat sotamiz, g'ummaydi, lekin 10 tadan ikkitasi birak bo'lmaydi, 100% chiqyapti. Matkalar idish ham qolmabdi. Matkalarni olib keldik. Mana matkalarni ko'rsatishim mumkin. Chiqing endi. Mana matkamiz juda katta. Juda chiroyli matkalar chiqyapti. Tayyor belgilab tashlayapman. Mana. Matka urchiganga o'xshaydi. Demak, matka juda ko'p. Olganlarimga ham plodni matka beraman. 4 tamki matkam qopdi xolos mana.
1 2 3 4 5 ta. Mana o ikkitasi 52 50. Ha, shularni tarqatamiz hozir. Keyin bundan tashqari nukleuslarga tarqatamiz. Nukleuslar turibdi. Yana bitta yaxshi tomonda qilyapmiz. Endi biz mana bunaqa kandida beramiz. Ya'ni bunaqa kandili ovqat qildim. Ya'ni kandi qildirib keldim. Kichkinagina, soddagina nukleusni ovqat qolmay qochib ketyapti. Ham to'kilib ketmaydi, netmaydi. Ko'pgina qilib sovib qo'yamiz. Bemalol ishni qilishaveradi. Hozir 2 kunda qarasam, uni ovqat tugab qolyapti. Mana shu ishlarni hozir amalga oshiramiz. Nukleusni aytdim. Ha, kandidlikni aytdim, uni kirishkasini yopib qo'ymabman. Ha, bu ham yaxshi effekt bersa kerak endi. Betta bu joyimizda birorta urchigan matka qolmadi. Hammasini yig'ishtirdik. Bu to'g'rimi, noto'g'rimi, kommentariyaga yozinglar. O'tgan safar 7-chi previvkani qildik, ya'ni 7-chi matkalarni ekdik. Bular chiqsa, bularni tashib yuboramiz. Mana 16 da ekkanlarim уже jiyicha qopdi. Bu ham jiyicha qopdi. Matka ko'p jichadan tashaganman 16-chi chislo bilan. Ha, bu hammasi baqa kirib qopdi. Xullas karab kashamalasha bunda mana. Jiyicha qopdi o'sha jichada menimcha. Matka bo'lsa kerak. Mana boshida turibdi matka. Mana matka. Nimaga bular tushib ketmayapti? Chunki matkasi shetdi. Mana matka. Bilmadim endi, esli chu bunga yana ari tashaymanmi? Yoki xullas jichoqroq tashaychi dedim. Jichoqroq tashadim. Mana oqibat. Matkam ko'p, yetkazishim kerak deb, mana уже bunda ham yo'q, patere ko'p, ko'ryapsizlarmi? Oz ari tashlash natijasida patere ko'p. Mana shu narvan nishyapti. U ko'payib ketgan, mana toshib yotibdi. Bag'dan ham chiqib yotibdi. Bag'da ham chiqib yotibdi. Demak, bu zo'r matka, shuning uchun feromonni zo'r chiqargan, hamma ari baqa kelib to'plab olgan. Bunisida menimcha yo'q. Bunisida mana bir to'pari. Demak, o'zimi eski usulimdan foydalanaman. Chunki ozgina ari bilan zo'r natijaga erishib bo'lmas ekan. Arilar u toshib yotibdi. Mana toshib yotibdi. Demak, toshib yetganlarini katta nukleuslarga o'tkazyapman. Mana toshayotgan edi. Katta nukleusga oldim. Mana jiyicha bo'lib qoldi. Katta nukleusga o'tkazib yuboramiz. Mana katta nukleuslar ham turibdi. Ham vaqti to'lib ketibdi. Ichiga sig'mayotgan bo'lsa kerak. Ha, уже mana iziklar to'xtib bir narsalar qilib yuboribdi. Ari toshib yotibdi. Mashhur ro'yga chiqadi, aniq ro'yga chiqadi. Shuning uchun sirasi buni kiptiga keltirishimiz kerak. Mana kattaga shunaqa tosh yetkanlarni oldim mana. Iziklar totib beshgan. Sirasi bularni kattaga oldim. Kattada mana ancha spokoyniy buni kecha tashladim. Уже mana matka yuribdi. Rasa matkada chiqdi. Уже to'ldirib tashlagan. To'ldirib tashlagan. Sizlarga katta rahmat. Opalar hozir mana arib ketgan ekan. Qo'shniga ro'y chiqarib yuborgan ekanman. Qo'shni ushamayapti. Xo'sh, tari turibdi deyapti. Bir to'p deyapti. Maçtan sığam ekim mi? Ya Allah! Koşnige çıkarı bezizem şu an meydan.
qo'shni olib chiqib keting deya. Shetda deyapti. Xullas yo'q, arimiz yo'q. Qo'shniga roy chiqarsa ushlamayapti. Olib kirib ketaringiz deyapti. Oling aka, desam uya ber deydi, u ber deydi. Xullas beramiz. Azizlarim, bugun endi quruq gap bo'lib qoladi. Chunki ishimiz ko'p, shtativ ham yo'q. Ishni bostirib qilyapmiz. Mashi ishlarni qilyapmiz. Xudo xolasa mashi bir haftani 3 kunni ichida patkalar o'rnashtirib olsak, уже почти qolmadi. Hammaga berib yubordik. Faqat nukleus sotiladi. Уже bo'ldi bularni, endi sotmayman. Bir tamchisi 2 partiya ham oldim, 1 partiya ham oldim. Tuxumlari bor, turtin bo'lib qolmaydi, turtovka bo'lib qolmaydi. Bu ish o'zi yaxshi emas, bilaman. Lekin bahorda, kuzda yorib tashlaymiz, o'qib tashlaymiz, hammalarga qo'ramiz deb zakaslar olganmiz, bizga ishlanganlar. Endi mana 17-chi kunda ham patka beryapmiz. Endi bundan bag'iga bunaqa katta partiya ketmasa kerak. Chunki asal olayotganda yo'qolib qolishi mumkin, unda yo'qolib qolishi mumkin. Shunaqa vaziyatda 4-ta 5-ta bo'ladi. Devol tayiga tashlamoqchiman nukleusni, chunki salqin, juda issiq, ertalabdan kechgacha ofda o'tiribdi, shuncha arilar qochib boryapti ham. Bilmadim endi. Shunaqa gaplar. Videoni qo'llab-quvvatlanglar, like bosib qo'yinglar. Belgilashdi so'raganida opa, belgilashdi. Shunga qo'shib yuborishim kerak edi shu videoga. Belgilaydiganim olib kelgan bo'lsa, qo'shib yuboraman. Yo'q. Afsuski yo'q. Buni alohida video qilar ekanman. Yana boshladim, zardob sepishdi. Mana zardob olganman, mashini 5000 so'mga oldim. Vazillatib, mana gazi bor. Gazli suv. Zardob sepamiz, chunki bunda kerakli moddalar bor, modda almashuvi. Arilar yaxshi rivojlanadi. Men shu usuldan foydalanaman. Bahorda boshlab kuzgacha faqat zardob sepaman. Keyin kuzda 2 marta, 3 marta poloska va 1 marta bipin bilan davolayman. Shu bilan qishga bemalol kirib ketadi. Arilarni endi bu yil hech qayerga ketkizmaymiz. Faqat oilani qishga tayyorgarlik. Ko'ramiz, yana matkalar bor, plodniy matkalar bo'lib qolsa oilalar kengaytiramiz, 100 plus qilishimiz kerak. Hali jitcha bor, 170 ta chopib qoldi. Vaqt bo'lmayapti azizlar, juda vaqt bo'lmayapti. Kunda matka ekamiz, matka chiqaramiz, nukleusga tashlaymiz. Bitta xardorga onarini chiqarib yuborish ham bir kun vaqt talab qilyapti. Shuning uchun bitta shogird olmasak bo'lmaydi. Shogird Xudo xohlasa, bahordan shogirdlar bilan billa ishlaymiz. Savollar bo'lsa, kommentariyaga yozinglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.